Abi Afrika da suv varmi? Arkadaşlar, şu an Afrika'dayım. Su yok. Yemek de yok. Hiçbir şey yok Afrika'da. Açlıktan ölüyoruz vallahi. Брат, qora yumor qildilar. O'rtoqlar, hozir tushunmadim. Shunda biz Afrika tilini ham, turk tilini ham tushunyapmiz ham. Kommentga ketdi. Брат ni ham tinch qo'ymamiz lekin. Abi, Afrikada Nexia 2 varmi? Бля, turkchani ham, afrikachani ham tushunar ekanman qarasam. Abi, Afrikada Beda Press bormi? Abi, Afrikada Somon Press bormi? Abi, Somon Press var 35 mingda. Qora yumor qilyapti. Men hozir Afrika tilini tushunyapmanmi?